ijtimoiy nafaqalar, pensiyalar miqdori bu yil tariximizda ilk bora bu o'sha minimal iste'mol xarajatlaridan yuqori bo'lganligi alohida urg'u berildi. Xursand qiladigan yana bir jihat borki, bu ish haqqi, pensiya va nafaqalar ham muntazam oshirib borish yoki aholining jon boshidagi daromadlarini ham ischil tizimli oshirib borilishi murojaatnomada aytilishi albatta xalqimizni xursand qiladigan jihat bo'ldi. Endi mamlakatimizda inson qadri ulug' ekanligi, insonni e'zozlash masalasi nafaqat so'zda, gapda, tilda emas, amalda ham o'zini isbotini topyapti-da. Mana e'tibor beraylik birgina o'sha aholini uy-joy bilan ta'minlash masalasi. Alohida bir agar bu masalada ham bir katta natijalarga, katta marralarga va juda ko'p xalqimizni roziligini, rizoligini olganligimizni ko'rishimiz mumkin. Oxirgi 6 yilda 300 mingdan ortiq oila uy-joy bilan ta'minlanadi. Bu boradagi ishlarni yana ham ischil davom ettirish masalasi qo'yildi. Va kelgusi yilda mana shunaqangi uy-joy qurilish imtiyozli ipoteka kreditlar asosida uy-joy qurilishlari 1.5 barobarga ko'paytirish masalasi bevosita shu murojaatnomada aytilgani xalqimiz, butun xalqimiz o'sha kutgan, butun xalqimiz intiqlik bilan kutgan murojaatnomadagi eng bir asosiy va muhim jihatlar bo'ldi. Murojaatnomada O'zbekistonni ijtimoiy davlat sifatida qurish alohida belgilanganligi va buni bosh qomusimiz hisoblangan konstitutsiyada ham aks ettirish masalasi bevosita prezidentimiz tomonidan aytildi. Va shu bilan birgalikda fuqarolarimizni tushunarli bo'lish uchun ijtimoiy davlat tushunchasiga alohida izoh berildi, ta'rif ham berildi. Ki bu ijtimoiy davlat avvalo insonlarning salohiyatini ochirib berish uchun teng imkoniyatlar bo'ladigan davlat. Bu borada aholini farovonligini oshiradigan, ularga zarur bo'ladigan sharoitlarni yaratib beradigan davlat. Murojaatnomada ham mana shu ijtimoiy davlatni ta'rifini va ijtimoiy davlat qanday davlat ekanligi ham to'xtalib o'tildi. Mamlakatimizdagi mana shu katta-katta islohotlarimizni amalga oshiratgan mana shu barcha ishlarimizda tak-tak zamirida tinchlik yotganligi. Tinchlikni asrab avaylashimiz kerakligini prezidentimiz tomonidan jamoatchilikka, xalqimizga murojaat qilib, bu boradagi mana shu tinchligimizni eng bebaho boylik bo'lgan tinchligimizni asrab avaylashimiz kerakligi alohida aytildi. Mana shu masalada mushohada qilishga, fikr yuritishga, buni qadriga yetishga, buni asrashga, avaylashga, mustahkamlashga har birimiz mana shu mamlakatni meni vatanim deb his qiladigan har bitta fuqaroni, har bitta shaxsni o'ylantirishi va bu borada shijoat bilan xizmat qilishiga, faoliyat yuritishiga undaydi deb hisoblayman.